Xo'p, faraz qiling, men bilan rasmga tushishingiz uchun pul to'lash kerak bo'ldi deylik. Nech pul to'lagan bo'lardingiz? Chunki u ham inson, men ham inson. Biz sizga hozir suratga tushib berish uchun pul bering demoqchi emasmiz? 50 kecha. Birdan 50 kecha bo'lgan, yoqtirgan raqamingizni aytasiz. Bitta-bittadan raqamini aytasizlar. Oting nima sani? Mirahmat. Kim? Mirahmat. Mirahmat? Necha yoshdasan? 14. 14 yoshmi? O'qiysanmi bu yerda? Ha. Maktabdami? Ha. Nima darsga bormayapsan? Tanikulda. Kanikul? Shunaqa vaqtli kanikul bo'lib qolishdi. Ha, bo'pti. Nima, somsa olmoqchimisan? Ha. Necha pul turadi somsa? 10 ming. 10 ming? Nechta somsa olasan 10 mingga? 3 taga qorning to'yadimi? Ha. To'chniymi? Choy olmaysanmi? Yo'q. Faqat somsa. Ha. Yetadi. 10 ming bersam yetadimi? Ha. Qara. 10 ming bo'lsa 10 ming ekan. Ana senga 10 ming. Rahmat. Endi to'xta. Ham sanga yana 5 ming choy ichinga. Bo'ptimi, rahmat. Menga qara. O'qigan bo'ptimi maktabda? Xo'pmi? Mana bu yuraverishing bilan kelajaging yaxshi bo'lmaydi ukam. O'qigan. Xo'p. Davay, rahmat. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Xamirakulov Mirolim. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Azizlar, bugun biz assalomu alaykum. Yaxshimiz. Samandar Xamirakulov bilan birgalikda bugun sochni moshni videorolik olish. Salomlashish mumkin. Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar. Endi biz televizordami, kompyuterdami nimada ko'rayotgan bo'lsanglar ham teletomoshabin. Ko'ryapsizlar, samimiy. Sizlar bilan bugun zo'r assalomu alaykum. Xormi, yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Charchamaysizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, qalaysiz o'zingiz? Kayfiyat yaxshimi? Xullas, suhbatimizni davom ettiramiz. Bugun maqsadimiz insonlarni xursand qilish, ko'nglini ko'tarish, kayfiyatini ko'tarish. Kayfiyatini ko'tarish. Kayfiyatni ko'tarish uchun albatta moddiy rag'bat bo'lish kerakmi yoki shunchaki ham odamni xursand qilsa bo'ladimi, kayfiyatini ko'rsa. Ismingiz nima sizni? Shahzod. Shahzodbek, qalaysiz? Zo'r aka. Qayerdansiz? Jizzaxdan. Jizzaxdan Shahzodbek. Ha. Malajet. Atmetka qiling Instagramda, bo'ptimi? Atmetka qilib qo'yasiz. Samandar, bitta video ham olib qo'ying, bitta video. Keling. Bitta video ham olib qo'ying. Shahzodbek dedingizmi otingiz? Shahzodbek. Shahzodbek. Necha yoshsiz? 22 yosh. O'qiysizmi aytib o'tdi yo? Yo'q, ishlayman shu yerda. 22 yoshlik Shahzodbek, Jizzaxli ukamiz. Mana bugun Toshkent shahrida ko'rishib qoldik shu yigit bilan. Xudo nasib qilsa, mana shu yil uylanganmisiz yo'qmi? To'yga yetish esdan chiqmasin, bo'ptimi? Boramiz abizatinga to'yga. Mana shu yigitni to'yiga Xudo xolasa boramiz. Gap yo'q. Xursandmisiz suhbatimizdan? Albatta. Rasmga tushgandan xursandmisiz? Omon bo'ling, salomat bo'ling. Ko'rdinglarmi, hech qancha vaqt ketmadi birovni ko'ngilni ko'tarish uchun. Shahzodbek, omon bo'ling. Salomat davom etamizmi? Shunaqa aytinglar, bugungi videorolikimizda biz Samandar Xamirakulov bilan birgalikda odamlarning kayfiyatini ko'taramiz. Nafaqat kayfiyatini ko'taramiz. Ko'p odamlar savol beradi menga, san'atkorlar bilan suratga tushish pulligimi deb. Ha, pullik. Lekin bugungi videorolikimizda bilib olasiz, qay tomonlama pulligligini, to'g'rimi? Albatta. Shu videorolik ostiga yozinglar. Atigina 10 mingta bizga like sovg'a qilasizlar degan umiddaman va Samandar Xamirakulovning kanalida ham sochni moshni bitta videorolik chiqqan, ko'rib, opisaniyada ssilkaga bosib ko'rishingiz mumkin. Qani unda biz boshlaymiz. Assalomu alaykum. Joniga qalaysiz, aka? Ishlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsiz? Ey, qo'rqadigan joyi. Aka, sog'ligingiz. Nimaga? Aka, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Tuzimsiz. Qanday osiz, aka? Sog'ligingiz yaxshimi? Bozor qilyapsizmi? Ha, gap yo'q. Yaxshi, aka. Xudoga shukr. Sizga xona yaxshimi? Rahmat. Zo'r hammasi, aka. To'rtki. Gaplashamiz, aka. Ish kerak. Mana bitta sizni biladiganlar ham bor. Taniydi. Mirolim TV sizni ko'pchilik tanishgan. Uzbom TV, ha. Ha. Bitta hozir mashhur odam sizmi, menmi? Siz aka. Menimcha siz. Bozorga kiramizmi? Nima? Qani, keling kirib ko'raylik-chi, savdogarlar bilan suhbatlashaylik-chi. Sizlar Qozog'istonga kredit chiqit qilmoqchi bo'lsangiz, Sankt-Peterburg va Moskva shahridan sizlarga Ikrom akani tavsiya etaman. Tez olib borib, tez olib keladi. Sifatli va ishonchli, kelganingizda propiska ham, registratsiya ham qilib beradi. Bu albatta biz uchun juda ham qulay. Eng ishonchlisi, migratsioningiz o'tib ketsa ham Ikrom aka reshatka beradi. Omad silkasi kommentariyada, reklamamiz tugadi. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalom. Ahvolingiz yaxshimi? Yaxshimisiz. Yaxshimi? Savdo qalay? Aka, bitta savol. Samandar Xamirakulovni rasmga tusha olasizmi? Telefoningiz yoningizdami? Yo'q, telefonim. Keling, men sizni suratga olib qo'yaman hozir. Ayi, Instagramda atmetka qilib qo'yaman, xo'p? Birla turing. Ismingiz nima sizni? To'ychiboy. To'ychiboy. To'ychiboy aka. Men suratga oldim. Endi savol aka sizga. Samandar Xamirakulov bilan rasmga tushish necha pul? 5000 bersangiz rasmga tushaman siz bilan. Desam 5000 berib tusharmidingiz rasmga? Tusharmidingiz? Shunchalik pulga bo'lmagan. 5 ta. Muxlis, haqiqiy muxlis ekan, mana 5. Biz muxlisimizga 5 ta. 5 bering, 5 bering, 5 bering, 5 ishi. Ha, endi sizga hamroq. Ana endi 5 sizga bo'ladi. Bu 5000. Bu 5000 bizdan sizga esdalik. Esdalik bu. To'g'ri tushunyapsizlar? Esdalik, eslab qoling buni. Demak, ukamiz To'ychibek bilan suratga tushdik o'rtoqlar.
Hali yana ko'rishamiz. Omon bo'ling aka, sog' bo'ling. Oo, Karam. Nima, anor sotyapsizlarmi? Ketdi, yaxshi. Hormanglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizlar? Yaxshimisiz? Savdo qalay? Yaxshimi? Tuya tish anorlar ham bormi yo yo'qmi unaqasi? Albatta yo'q hol. Bu shirin anormi, achchiqmi? Ha, yaxshi. Savdo qalay? Bir savol. Samandar Hamrakovning rasmiga tush orzuingiz bormi? Bitta rasmga olib qo'ysam bo'ladimi ikki oyda? Telefoningiz bormi yoningizda? Keling, mening rasmimga olib qo'yaman. Esdalikka shu. Keling, aka, siz bilan ham tushamiz. Mening rasmim bo'ladi sizga, aka. Bugun biz rasmga tushadigan kunimiz. Ko'p odamlar san'atkorlarning yoniga borib, turing, turing, rastani oldi. Biz borib rasmga tushamiz. Rastani oldi tushamiz. Tak. Ketdi. Mana rasm. Gapingiz zo'rmi? Telefon bemalol Instagramingizga qo'yishingiz mumkin. Endi savol. Sizlarga savolda, keling-keling yaqinroq. Ismingiz nima? Muhiddin. Muhiddin siz? Doston. Dostonbek va Muhiddin. Murolim savollari bor. Savol. Samandar Hamrakulov bilan rasmga tushish necha pul? U narxlanmaydi. Bebaho. Bebaho? Yo'q, agarda mabodo biror bir yulduz kelib turib oldimga, siz boryapsiz uni oldiga, rasmga tushsangiz, u paloncha pul berasan rasmga tushga desa, necha pul bera olgan bo'lasiz? 5000, 10000, 20000, 30000, 40000, 100000. Qo'limdan kelguncha. Masalan. Endi aytin jon aka, bizda aytishadi chet eldagi san'atkorlar rasmga tushishi pulli, lekin biz O'zbekistonda san'atkorlar rasmga tushmaydi pulga. Men 10 ming endi agar qancha 10 ming dollar? Oh, men rasmga tushishga gap yo'q mana. Qancha bergan bo'lasiz? Siz necha pul bergan bo'lasiz? Tushganmi? 100 ming, 200 ming. 100 ming, 200 ming? 100 ming berib yuborgan bo'lar? 100 ming bergan bo'larmi? Bo'ladi. Addushi berib yuborarmidingiz 100 ming? Ber bo'lsa 100 ming, men rasmga tushira olaman. Ber hozir. Maqbul ekan. Ona berardingiz. Ha? Javob, ha? Javob. Bering ayting. Bo'ldi gap. Bismillahir Rahmanir Rahim. Xo'p. Hozir siz Samandar aka 100 ming beradi. 3 4 5 6 8 9 10 100 ming. Aha. Mana shu 100 mingni rasmga tushganingiz uchun menga berishga rozi edingiz, to'g'rimi? Mana shu 100 ming endi mendan sizga. Roziman. Qarsak bo'lsangiz, sog' bo'linglar, rahmat. Ketdik, davom etamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Shunaqa ayizlar. Aka qalay? Zo'rmi? Maladi. Bozorda o'sha to'polon. Lekin biz Chorsu bozor. Chorsu bozor. Endi hech kim sizni bilmagan holda borishimiz kerak. Chunki uyadinglar bilib qoldi, siz soqqa tarqadingiz. Ha, tanimasin, ha? Tushundim, tushundim, tushundim. Shunda soqqa berayotganingiz bilishmasin. Shunaqangi mutasaddi, shunaqangi yaxshi homiylar borligi. Bizni reklamani pauzamiz Voicecam prilojeniyasi. Hozirgi kunda Voicecam prilojeniyasini 1 milliondan ziyod odamlar o'zlariga yuklab olishgan. Mana aka, men orqamda ko'ryapsiz. Ushbu prilojeniyada har kuni 100 mingdan oshiq odamlar kirishadi. Agarda sizni biror bir mahsulotingiz bo'lsa, reklama qilish kerak bo'lsa, ushbu prilojeniyani opisaniyada ssilkasini qoldiraman. Bosing va reklamani obyevleniyalar bering. Hozirgi kunda 100 mingdan oshiq musofirda yurgan Qirg'iziston, Tojikiston, O'zbekiston Respublikasi, nafaqat u yerda, Qozog'istondan ham, Rossiyadan ham, Sankt-Peterburg, Moskvadan ham juda ham katta большой auditoriyasi bor. Uning uchun siz o'zingizni reklamingizni ushbu prilojeniyalarda berishingiz mumkin. Men bu narsani ko'p marotaba reklama qilyapman, chunki o'zimizning obunachilar ham o'sha yerda son mingta. Albatta, barcha ma'lumotlarni opisaniyada qoldiraman. Bizni albatta quvontiradi. Albatta quvontiradi. Assalomu alaykum, hormanglar aka, qalaysiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Sog'ligingiz yaxshimi? Kim ekan aka? Assalomu alaykum, qo'lingizni chaqiray. Ha, aka, Samandar Hamrakulov bilan rasmga tushish orzu bormi deyapman. Rahmat, mana. Telefoningiz bormi? Bor. Keling, olib qo'yaman aka, oylar bilan rasmga. Nonni sotyapsizmi? Necha puldan aka non? 2000 sotyapsiz. 2000 dan. Keling, rasmga olib qo'yaman, bir chiroyli qilib Instagramlarga qo'yib tashlasak aka. Nonlarni ushlab tushaylik, ha, yigitda. Albatta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tak. Menga qaraymiz. Bo'ldi, olib qo'ying. Ajoyib. Murolim, savollari bor sizga beradigan savollar bor. Savollar bor aka shu orada. Samandar Hamrakulovning yoniga kelib turib, siz rasmga tushsangiz, Samandar Hamrakulov men bilan rasmga tushib pulli desa, siz necha pul bergan bo'lasiz? O'zingiz faqat sifrez aytasiz, jonim. Endi bu hamma insonlar. Lekin Yevropada shu pulli ekan, shu narsaga biz propaganda qilib chiqyapmiz bu yerda. Tushundim. Tekshirib yo'q. Lekin bu yerda hamma ham bu kishi ham insonlar, biz ham insonmiz. To'g'ri. Bu kishi obro'lari bo'lsa, bizani o'z har kimning o'z kasbi bor. To'g'ri. To'g'ri. Qarang, biz sizga hozir suratga tushib berish uchun pul bering demoqchi emasmiz. To'g'ri. Misol uchun siz yaxtirgan, siz sevgan, o'zingizni kumiringiz bo'lgan, fanati bo'lgan san'atkor suratga tushish pulli deganda pul beramiz yo'qmi? Bermasdiz. Pul bermasdiz. Hech qancha ham. Messi kelganda ham shunaqa qilmasdi. Messi kelganda ham pul bermasmi deysiz? Ronaldoga ham. Yo'q. Topa. Uxti. Sabab chunki u ham inson, men ham inson. Xo'p, qarang.
bitta yopgan noningizdan bersangiz bo'ldi, suratga tushib bersangiz desa-chi. Bitta yopgan noningizdan berib yuborsangiz bo'ldi, pul bermasangiz ham desa Messi. Yo, endi to'g'ri, bitta non berishi mumkin, chunki u mayli men kimga pul ishlasam, pul berishsam, mayli bitta non bo'lsa, men ko'nglimni ko'tarish uchun berishim mumkin. Ha. Shunaqa. Bittana uni ko'rinib ko'tarish. Shunaqa. Yaxshi, betta demay muhimi ko'nglini ko'tarish bo'lyapti. Gap yo'q. Endi aka 50 gacha bo'lgan eng sevimli son edi aka. Sevimli. Birdan 50 gacha bo'lgan raqam. Studiyaga. Necha? 25 mi? Bo'ldi, 25 v studio. Xo'p, 10 20 25. Xo'p. Aka, bizda hozir aksiya ketyapti. Odamlar pul so'raydimi yoki so'ramaydimi? I keyin kayfiyatni ko'tarish. Albatta, mana bu bizning homiylarimizdan sizga sovg'a. Sog'ling, salomat bo'ling. Sizlar karsiya ko'rmayapman men. Bitta karsiya chop qo'yaylik. Rahmat sizlarga. Bular yaponcha gaplashishadi-a? Yumina kashidis. Shunga. Assalomu alaykum. Ya, senga. Men tanishtirayapman Samandar aka. Ha, you singer too. Yo, yo, yo. I am Japanese singer. Very good. Yeah, you guys all speaking in English? Little bit. You little bit. Yeah, okay. Yeah. When you came to Tashkent? Oh. It's 25th. October 25th. October 25th. Ah, okay, okay. Did you test our plov, our national foods? Very good. Good? You like it? It's good. Okay. Konsertlarimiz ham yoqadi deb o'ylayman. Do you hear my thing song? Yaponcha aytsinlar, inglizchalar bazi ekan. Mani qo'shiqlarimni ayting bu yoqda deyapti. Bo'ldi, qancha shundan aytamiz. Very expensive. Aha. Expensive. I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. And the moment when you're gonna far from me, I wanna take you in my arms again. You know this song? No. BG's. Mayli, have a good time. Okay. Sog' bo'linglar. Inglizlarni, inglizchani ham keltirib yuborasiz. Ya, mani inglizcham unaqa emas, men prosta qo'rqmasdan gaplashishga harakat qilaman. Bilaman, gaplarimda misol uchun xato bo'ladi, lekin eng muhimi tushuntirish bo'ladi-da ularga maqsad. Men siz bilan yakunlab olaylik, chunki siz birinchi rasmiy tushdingiz. Hozir o'tamiz aka, iltimos. Sizga savol. Agarda Samandar Hamrakulov oldiga siz kelib turib, suratga tushsak bo'ladimi desa, bo'ladi deyapti. Rasmiy tushib bo'ldingiz. Keyin Samandar Hamrakulov men bilan rasmiy tushib pulli desa, necha pul bergan bo'lardingiz? Sifra aytasiz. Masalan, taxmin, mana eshitganmisiz chetelda? Chetelda, masalan, chetel san'atkorlari, aktyorlari, taniqli insonlari suratga tushib pullik. Bepul suratga tushmaydi. Bizda agar shu narsa pullik bo'lganda, siz o'zingiz yoqtirgan san'atkoringiz uchun, ko'ngilingiz uchun, aytaylik men uchun, mayli, ko'ngilingiz mashhurman men sizga. Necha pul berishga rozi bo'lardingiz rasmga tushishga? Shu bola bilan necha pulga nasim, ke, shu rasmga shu pulni ber, rasmga tushib olay. Dedi-yu odamlar, necha pul bergan bo'lardingiz? Mana sizlarga savol. Okay, mana, siz men bilan rasmga tushdingiz. Men o'zingizni bilmaysiz. Yo'q, yo'q. Siz birolarning muxlisimisiz? Hala aytdim-ku, bitta siz munosib. Mana, sizlar bilan biz rasmga tushdik hozir. Chetelda eshitganmisiz? Chetelda taniqli san'atkor bilan rasmga tushish pullik deyshada. Agar bizda pullik bo'lganda shu narsa. Bizda-ku hozir pullik emas. Ha? San'atkorlar shundoq kelib yaxshi ko'rganlar ham tushadi. Chunki san'atkorni ko'tarib turgan bu xalq, tushunmagan. Albatta. Xalq bilan suratga tushish ham pullik deydigan bo'lsak-chi. Endi faraz qiling, pullik bo'ldi deylik bizda. Ha? Men kelib qoldi, biroq qora chiqib qoldi. Nech pul berib rasmga tushib olishga rozi bo'lgan bo'lardingiz? Hammani ham, hali sharoiti to'g'ri kelmaydi. Masalan, siz sharoiti to'g'ri kelsa, bitta muxlis sharoiti to'g'ri kelmasdi. 100 mingdan hamma muxlisdan berib rasmga tushib olishga sharoit bo'lmasa kerak. Primerning narxi aytinglar. Taxminan nech pul bo'lganda norma bo'lardi? 20 ming. 20 ming bo'lishi mumkin. Qancha? 50 ming men. 50 ming. 100 mingdan. 100 ming. 100 ming? 50 ming? 20 ming, ha? 20 ming. Shuni nech pul bo'ladi? Shunda 170 ming bo'lar ekan. 170 ming berib yuborgan bo'larmi deylar Samandar ham. Berarmi deysiz? Siz qancha bo'lyapti? 100 dedingizmi? 50 dedingizmi? 70 20 dedingiz-a? Siz 20 dedingiz. Ushlab turing 20. Ushlab turing. Ushlab turing 20 ni. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Siz 100 ming dedingiz. Ushlab turing 100 ming. Siz 50 ming dedingiz. 3 4 5 50 ming. Demak, u kishi 170 ming bo'ldi. Qarang, demak, xalq yaxshi ko'rar ekan, yaxshi ko'rgan san'atkorga shu pulni berishdan og'rinmasdan berishga rozi. Shundoq ekan, biz ham homiylarimiz nomidan shunaqangi muxlislarga bunaqangi bildirib berishga rozimiz. Aka, mayli, Alloh yordam bersin. Do'stlar, sog' bo'linglar. Omon bo'linglar, rahmat.
Hamma oson. Mana oson. Oldiga borasiz, rasmga tushasiz. Faqat orqadan hech kim ergashmagan bo'lish kerak. Olmanglar, olmanglar sotib qoling. Assalomu alaykum. Tanimayman. Qola yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Onam yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi. Xudoga shukr, xizmat qilyapti. Bermoqchimiz. Samandar Hamrokov bilan birgalikda endi rasm tushmas. Bu yerda 50 gacha sevgan soningizni ayting. 50 gacha bo'lgan sevgan soningiz. Siz ham uni. 50 gacha. 50 gacha. Birdan 50 gacha bo'lgan yoqtirgan raqamingizni aytasiz. Bitta-bittadan raqamini aytasizlar. Sizga 5. Bittasi. Bitta bo'ladi. 5 ha? Siz kichik yo'mi? 15. 15. Bugun ayollarimiz, onalarimiz, bizga o'xshagan farzandlari va bizni onalarimizga o'xshagan onalar, albatta, aziz onalarimiz chiqib farzand boqish, oilani tebratish uchun mana bozorda mehnat qilishyapti, zahmat qilishyapti. Xalqqa yoqadigan mana tushunarli bir ajoyib narsalarni sochishyapti. Demak, sizga yoqtirgan raqamingiz 5, sizniki 15. Opa, xo'p, mana bu 5 mingni ushlab turing. Ushlab turing, faqat ushlab turadi. Bu 15 ming mana ushlab turing. Demak, bizning aksiyamizda homiylarimiz bor va homiylarimiz tomonidan chin yurakdan qilinadigan mana shunaqangi bir aksiyada hozir ishtirok etib qoldinglar. Duo qilsanglar bo'ldi g'oyibdan. To'yingizga chaqirasiz, shunda kelaman, shunda qistirib yuborasiz shu pulni. Kelishdingmi? Bo'ldi. Albatta. Pichoqlar bor. Assalomu alaykum. Hormanglar, hormanglar, hormanglar. Qalaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Qandaysiz? Savdo qalay bo'lyapti, aka? Savdo zo'r, aka. Zo'rmi? Yaxshimi? Telefon bormi? Telefon bor. Rasmga olsa bo'ladimi? Telefoningizda? Ha, bo'ladi, aka. Bitta mashina bilan tushib olay. Samandar Hamrokulov shaxsan o'zi siz bilan rasmga tushgisi kelib qoldi, shunga keling, bir suratga olib qo'ysam siz ikki oilalarda istalikda bo'ladi. Bular bilan rasmga tushmasam, bu bilasizmi, har bitta pichoqni ostida qancha mehnat turadi? Tak. Qancha mehnat? Bitta cho'tki qilib. Bu yigit ismi Mirolim. Mirolim. Tak. Menga qarayamiz. Zo'r aka. Mana. Ko'rsatuvmas aka, bu Социальный ролик. Социальный. Сам чуясызмы? Келинг. Алып қойин шу жигитти ҳам. Билла шу оламиз, келинг. Мен расми шу ҳам янча бўлади. Мана, ага телефон. Энди сизга савол. Чет элда эшитган бўлсангиз, чет эл санаткорлари мухлислар билан суратга тушиши пуллик экан, кўпчиликда. Лекин бизда санаткорлар pul olmaydi. Muxlisini yaxshi ko'rgani uchun ham muxlis bilan shunchaki suratga tushadi. Xo'p, faraz qiling, men bilan rasmga tushishingiz uchun pul to'lash kerak bo'ldi deylik. Nech pul to'lagan bo'lardingiz? Masalan, siz ham. Ikkalinglar ham masalan. Ko'p ham deganingiz qancha? Qancha? 10-15 ming berardim. 10-15 ming. Ha, 10 ming. Siz nech pul bergan bo'lardingiz? Shu 10 ming, 20 ming. Yo, 10 ming, 20 mingmi? 20 mingdan berib. 20 mingdan berib yuborardingiz. Siz 10 mingdan berib yuborardingiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz. Endi beray. Aka, qalaysiz? Ismingiz nima edi? Elyor aka. Men bilan rasmga tushib pullik desak-da, misol uchun. O'zi pullik emas. Misol uchun pullik bo'lsa. Nech pul to'lagan bo'lardingiz? Sizga ham o'ke. Endi sizga bebaho endi pul. Bir marta mana borini beramiz, iloji. Mana kecha borini beramasiz kerak. Oila ham bor endi. Hech pul beryapman. Siz akam 20 ming. Rasmga tushmadigan bitta joydamiz bor. Yig'ilar bo'ldi. Namangandanmisiz? Yo'q, Andijondan, Shavqondan. A, Vodiyli ekanmizda. Yaxshi. Aka, qancha bergan? Qancha bergan bo'lardingiz? Mana bular misol uchun 20 ming berardilar. Bular 10 ming berishga rozi ekanlar misol uchun. Siz nech pul bergan bo'lardingiz? Aka, sizga pul berib rasmga tushish endi bo'lmasa kerak. Voy aka, aytib qo'ying, insonlar. Shuna bitta sonni aytib qo'ysangiz bo'ldi. Bitta pichoqni aytib, el qator berardingiz-da, 20 ming. 20 ming berardingiz. Ha, gap bo'lishi mumkin emas. O'rtoqlar aksiyamiz davom etadi. Demak, siz 10 ming so'm bergan bo'lardingiz. Mana 10 ming ushlab turing, qarang. Yo'q, ushlab turing siz. Prosta aksiya bu. Sizga emas, siz 20 ming bergan bo'lardingiz, to'g'rimi? Ushlab turing. Siz qancha dedingiz? Qancha dedingiz? El qator akaman. Akaman, mana 20 ming. Mana. Demak, 20 ming, 20 ming, 40, 50, 50 ming bo'ldi demak. Demak, muxlislar chin yurakdan sizga 50 ming berishga rozi. Rozi. Demak, men kirib ular bilan hozir suratga tushib ketgan bo'lsa, 1 daqiqa vaqtim ketmadi. Lekin 1 daqiqaning ichida, demak, 50 ming so'm ishlab olsam bo'lar ekan. Shunchaki suratga tushib. Bunaqangi muxlis qatdan topar. Yo'q. Biz shukr qilmasak ham bo'lmasa, kim shukr qilish kerak, to'g'rimi? Sog' bo'linglar hammaga. Rahmat yigitlar. Omon bo'linglar. Yo'q, olib qo'yinglar, bu aksiya. Shunaqa gaplar. Mana aziz muxlislar, Mirolim bilan birgalikda kezdik. Videorolikimiz juda ham sochni, mo'shni bo'ldi deb o'ylayman. Albatta sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Agar yoqqan bo'lsa videorolik ostiga like bosishlar. Albatta, like. Eng qizig'i Samandar Hamrokulovning kanaliga obuna bo'lmagan kal, u degani opisaniyada bosasiz ushbu ssilkaga obuna bo'lib, yaqinda biz billa qilgan videorolikimiz bor. Qaranglar, sochingiz to'kilib ketadi lekin. Sochni 1 minutda odamni kayfiyatini ko'tarish deb vizif qildik. U yerda Samandar Hamrokulov meni shunaqa endi ko'rib olasizlar, u yog'ini dalchi videoda ko'rasiz. Yo'q, aytmaymiz. Opisaniyada ssilkaga bosing, obuna bo'ling. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha.
omon bo'ling. Xayr. Sabrimni ko'p sinama, qiynog'ingdan charchadim, mahzun